Assalomu alaykum, hurmatli huzur ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultoyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldingiz. Men Hidoyat Musajon. Bugun 10-ci ayning 5-ci kuni seyshanba. Hammalarga mush vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'rinmanlar, to'g'ri deqtinglar, bugungi xabarlar programmasining tafsilotida bo'lsin. 4 oktyabr kuni Dunyo Uyg'ur qurultoyi, Dunyo xatar ostidagi millatlarni qo'g'dash tashkiloti, Xalqaro kishilik huquq tashkiloti, Yevropa Sharq Turkiston birligi, Ilham To'xtini qo'llash guruhi, Ingolstadt Uyg'urlarning kishilik huquqini qo'g'dash tashkiloti, Germaniya Tibet harakati tashkiloti, Germaniya Hong Konglarni qo'g'dash tashkiloti, Germaniya Falun Gong markazi qatorliq 9 tashkilot birlikda 2022 yillik Beijing qishloq olimpik yig'inining o'rlashtiruvchilaridan biri bo'lgan dunyodagi eng cho'ng sug'urta va mablag' silish shirkatlarining biri Olin shirkatining Myunxen shahridagi markazi oldida zo'r ko'lamlik norozilik namoyishi o'tkazib, mazkur shirkatdan 2022 yillik Beijing qishloq olimpik yig'inining o'rlashtiruvchiligidan chekinib chiqishni talab qildi. Bu qitimga birlashma namoyish dunyoga donliq onlayn shirkatining tarixida bu shirkatga qarshi o'tkazilgan tunji qitimliq norozilik namoyishi bo'lgani uchun namoyish Germaniya matbuotlarining kuchli diqqatini qo'zg'adi va Germaniyaning ba'zi nufuzli televiziya kanallari naq maydonda Uyg'ur va Tibet namoyishchilari bilan ayrim suhbatlar ilib bordi. Dunyo xatar ostidagi millatlarni qo'g'dash tashkilotining vakili Hanu Apandimning riyosatchiligida o'tkazilgan bu qitimqa namoyishda so'z qilgan Dunyo Uyg'ur qurultoyining Yevropadagi siyosiy xizmatlariga mas'ul aloydi vakili va Yevropa Sharq Turkiston birligining raisi Asqarjon, Ilham To'xtini qo'llash guruhining raisi Anvarjon, Dunyo Uyg'ur qurultoyining program yetakchisi Zumratay Erkin, qurultoy markazi ishxonasining sekretari Erkin Zunun va Tibet Hong Kong tashkilotlarining vakillari, Sharq Turkiston xalqiga erkin qirg'inchilik yurgizayotgan Tibet va Hong Kong xalqlariga qarata rahimsizlarcha bostirish va zulm siyosatini yo'lga qo'yayotgan Xitoydagi bir mustabid davlatda olimpik yig'ini o'tkazishning olimpik ro'yiga xilof bir harakat bo'lib qolmasdan insoniyat dunyosi uchun mu og'ir bir o'rnimiz ekanligini ta'kidlash bilan birga 2022 yillik Beijing qishloq olimpik yig'iniga o'rinlashtiruvchi bo'lgan Olinis qatorliq barliq chatal shirkatlarini Xitoyning insoniyatga qarshi ilib berayotgan jinoiy qilmishlarga va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga sherik bo'lish bilan ayibladi va dunyoda yuqori obro' va nufuzga ega bo'lgan Olin shirkatini o'zining izzat-hurmatini va inovatini qo'llab qilish uchun 2022 yillik Beijing irqiy qirg'inchilik olimpikining o'rinlashtiruvchiligidan voz kechishga chaqirdi. Namoyishchilar qo'shini Beijing irqiy qirg'inchiligini boyqut qilaylik, irqiy qirg'inchilikka qarshi turaylik. Uyg'ur, Tibet, Hong Konglarga erkinlik degandek mazmunlarda jaranglik shiorlarini to'lab, Olli shirkatining oldini larziga keltirdi. Olli shirkatining xizmatchi xodimlari mu o'zlarining shirkati oldida hech bir zamon ko'rilib boqmagan bu hodisani hayronlik ichida izladi. Namoyish jarayonida Uyg'ur, Tibet, Hong Kong va kishilik huquqni qo'g'dash tashkilotlarining vakillari o'zlarining birlashma imzolik norozilik maktubini Olli shirkatiga topshirib berish uchun shirkat mas'ullaridan ko'rishni talab qilgan edi. Shirkat mas'ullari Dunyo Uyg'ur qurultoyining Yevropadagi siyosiy xizmatlariga mas'ul aloydi vakili va Yevropa Sharq Turkiston birligining raisi Asqarjon. Bu qitimqa namoyishga qatnashish uchun otaydan Gollandiyadan yetib kelgan lager shoyida Qalbunur Sidiq, Tibet, Hong Kong va kishilik huquq tashkilotlarining vakillarini o'z ichiga olgan 8 kishilik bir ayatni bevosita qabul qilib, ular bilan 1 soatdan ortiq suhbat ilib bordi va ularning e'tirozlarini bir-birlab anglab chiqdi. Olinin shirkatiga sunilgan birlashma imzolik norozilik maktubida insoniyatga qarshi og'ir darajada jinoyat sodir qilayotgan Xitoydagi bir diktator davlatda o'tkazilmoqchi bo'lgan 2022 yillik Beijing qishloq olimpikiga o'rinlashtiruvchi bo'lishining sabablari. Shundoqla agar o'rinlashtiruvchi bo'lgan taqdirda Xitoyning jinoiy qilmishlariga sherik bo'lib qolmaydiganligiga kafolat berib berolmaydiganligi haqida ochiq izohat berish talab qilingan bo'lib, Uyg'ur, Tibet va Hong Kong vakillari ko'rish jarayonida mustabid Xitoy hokimiyatining navbatda Sharq Turkiston, Tibet va Hong Kongda ilib berayotgan irqiy qirg'inchilik va boshqa jinoiy qilmishlari haqida tafsili ma'lumot va tushuncha berish bilan birga, Olis shirkatidan 2022 yillik Beijing qishloq olimpik yig'inining o'rinlashtiruvchiligidan voz kechishni keskin shaklda ochiq talab qilishdi. Ko'rishish matbuotlarga yopiq shaklda ilib berildi. Dunyoning eng zo'r sug'urta va mablag' silish shirkati hisoblangan Olin shirkati 1890 yili qurilgan 125 yillik tarixga ega nufuzli shirkatlarning biri bo'lib, uning 2022 yili Beijingda o'tkaziladigan qishloq olimpik yig'iniga o'rinlashtiruvchi bo'lishi ham Dunyo Uyg'ur qurultoyi boshchiligidagi Uyg'ur tashkilotlarining ham xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining kuchli noroziligiga uchrab kelmoqda. Ko'rishdan keyin lager shoyidimiz Qalbunur Sidiq xonim namoyishchilarga va matbuotlarga Olli shirkatining mas'ullari bilan ko'rishning tafsiloti haqida ma'lumot berib mundoq dedi. Assalomu alaykum, vatandoshlar. Juriga vatan so'qotgan otashira qarindoshlar. Bu yerni ko'rib, bu namoyish maydonida shunda xursand bo'ldim. Men Olyanin shirkatiga kirib, biz bu yerda suhbat to'p chiqqandan keyin o'zim ham bek xursand bo'ldim, ham ko'nglim yerim bo'ldi. Chunki biz ularga ashyo ichida shu maydonda vatanimiz Sharq Turkistondagi azob chekayotgan, qiynalayotgan, dardsanchilik uchrayotgan shu xalqimizning ovozini o'sha avtoliqimdan xursand bo'ldim.
Ama ulanımı bizgi belgen, teklifi bizgi belgen kararı, gerçi köylümüzdekiler bomuzumu, yine herhalde yakşı verdilerini verdiği bizge, biz yokum tırışanlık köstümüz. Sırayla her gün ümit olanı yerde koymayız. Çünkü biz bilimiz sizlerin ki aşı vatan bu vatkan azaplarını, şu işlerini, hemen haberimiz var. Biz bu özümüz ayrım karar kılamayız dedi. Başta ulanın digini de, biz bu işler çok bir şirket bulu süptümüz ile, biz çekilip çıksak nurgun ziyan tanışımız mümkün. Belki nurgun bazı devletlerde, bazı çok şirketlerde biz gibi olan iş yetisi yok oluşu mümkün. Biz çünkü ulan toktamlaştık. Anlıkın çekinsek biz bu örmütümüzü, aşılak inavetimizi, anlıkın ziyan ve eğru kütü diyen de biz yani kayıt kayıt tutup azra kalpe tırkeşke bulduk deyimiz mi? Biz yani ulan kayıt kayıt anlattık. 2 oktyabr kuni Yevropa Uyghur Institutining uyushtirishi va Dunyo Uyghur Qurultayi, Belgiya Uyghur Jamiyati, Yevropa Uyghur Akademiyasi, Norvegiya Uyghur Komiteti, Gollandiya Sharq Turkiston tashkilotlari ittifoqi qatorliq Uyghur tashkilotlarining ham Fransiyadagi ba'zi siyosiy partiyalar va ommaviy tashkilotlarning yaqindan hamkorlashishi bilan 2000 dan ortiq kishining qatnashida Parijda o'tkazilgan zo'r ko'lamli namoyish Fransiya tarixida Uyghurlar tomonidan Xitoyga qarshi o'tkazilgan ko'lami eng zo'r namoyish edi. Bu qadimgi tarixiy ahamiyatga ega namoyishning bevosita tashkilotchisi Yevropa Uyghur Institutining raisi Dilnur Rayhan xonimning bildirishicha, bu qadimgi namoyishga qatnashganlarning 80% taxminan 20 yoshlik yerlik o'quvchilar bo'lib, bu ahvol Parij saqchi organlarini alohida hayron qoldirgan. Saqchilarning Dilnur xonimiga aytishicha, odatda namoyishlarda yoshlarning soni intayin oz bo'lib, bu qadimgi Uyghurlarni qo'llash namoyishiga buncha ko'p fransiyalik yoshning qatnashganligidan hayron bo'lgan. Namoyish jarayonida ismini oshkorlashni xohlamagan bir fransuz yosh Fransiya davlat radiosiga qilgan so'zida mundoq deb ko'rsatgan. Uyghurlarning beshig'i kelgan kulpatlar bakli vahimilik. Yevropada ilgari yahudi qirg'inchiligi yuz bergan. Bu sababdan ayni chaqda bu xil qirg'inchilik bundan keyin aslo takrorlanmaydi deb va'da berilgan edi. Afsuski bugun o'xshash hodisa Sharq Turkistonda qayta jarayon qilyapti va Yevropa bu xil irqiy qirg'inchilik oldida sukut qilib turyapti. Mening bugun o'tirib chiqib namoyishga qatnashimdagi sababmi? Fransiyaning ilgari prezidentlari Xitoyni jannatga o'xshitib, Xitoyning bostur siyosatlarini faqat tilga olmaydi. Hozirgi prezidentimiz Macronmi yana bu xil irqiy qirg'inchilikka parvosiz qarayapti. Biz Fransiyadagi 10 minglab yoshlar birlikda imzo qo'yish orqali Uyg'urlarni qo'g'lash haqida maxsus chaqiriqnoma e'lon qildik. Biz Uyg'urlarni qo'g'lash bilan birlikda Fransiyaning navbatdagi passiv siyosiy qiyofasini o'zgartmoqchi. Dilnur Rayhan xonimning bildirishicha, Parijdagi namoyishga qatnashganlarning 95% yerliklardan tashkil topgan. Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Dolqin Aysa Apandi bu munosabat bilan istansimizga qilgan so'zida, bu qadimgi tarixiy ahamiyatga ega zo'r ko'lamli namoyishni uyushtirishda ko'p ajr qilgan Dilnur Rayhan xonimga alohida rahmat aytish bilan birga Mustabid Xitoy hokimiyatining jiddiy irqiy yo'qotishiga duchor bo'layotgan va tarix sahnasidan yo'qolib ketish kirdoviga berib qolgan Uyg'ur xalqiga ega chiqqan va Uyg'urlarni qo'llagan Fransiya xalqiga, Fransiya parlamentining jasur a'zolariga, shundoqla Fransiyadagi ommaviy tashkilot va o'quvchi guruhlarga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida minnatdorlik bildirganligini bayon qildi. Tayvan parlamenti qaramog'idagi kishilik huquqni ilgari surish komitetining bosh kotibi O'rkash Davlat Apandi oldingi kuni Amerikadagi nopuzliq strategiya tadqiqot markazlaridan bo'lgan Hudson institutida mazkur institutning tadqiqotchisi shundoqla Amerika Diniy erkinlik komitetining muavin raisi Nuri Turkal Apandining Uyg'urlar masalasi haqidagi savollarga javob berdi. Nuri Turkal oldi bilan yaqin do'sti. To'nilgan o'quvchilar harakati lideri va hozirgi Tayvan parlamenti kishilik huquqni ilgari surish komitetining raisi O'rkash Davlatni kutib olganligidan xushal bo'lganligini ifodalab uni qarshi oldi. Nuri Turkal Apandi O'rkash Davlatdan: "Sizchi Xitoy hukumatı nima uchun Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizishni tanladi? Ular xalqaroning amerikalik siyosatchilarning buni irqiy qirg'inchilik deb ataydiganligini va kuchlik norozilikka uchraydiganligini mo'ljallayapman qoldimi?" deb so'radi. O'rkash Davlat Apandi buningga javob berib, "Xitoy buni haqiqatan mo'ljallayapman qoldimi? Dunyo Uyg'urlarga yurgizilayotgan irqiy qirg'inchilikni anglaganda qattiq cho'chidi. Biroq bu nimani o'zgartdi? Mancha Xitoy hukumatı buni taxmin qilmadi emas, balki u buning javobgarligidan qutulib ketadiganligini mo'ljallab yetdi. Shunga u irqiy qirg'inchilik qilishni tanladi" dedi. O'rkash Davlat Apandi yana mundoq dedi: "Xitoy hukumatı Uyg'urlarga millati, irqi sababidan yoki nurg'un kishilar o'ylagandek musulmon bo'lganligimiz uchun yoki tilimiz farqliq bo'lganligi uchun irqiy qirg'inchilik qilmayotdi. Faqat va faqat mushu kungacha Uyg'urlar Xitoyga taslim bo'lmaganligi uchun qilyotdi. Xitoy hukumatining boshqalar bilan munosabat qurishdagi birdan bir usuli taslim qilishdan iborat. Xitoy o'z rejimi ostidagi 10 million Uyg'urni bo'yin egdiramadi. Mana shu sababdan Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizyotdi. Dunyo buningga texa tadbir qo'llanmadi. U davom qilyotdi. Buningga Uyg'ur xalqi qanchalik bardoshlik bera oladi? Lagerdagi 1 million Uyg'urning oqibati nima bo'ladi? To'g'ri,
Dünya irqiy qirg'inchilikni bilganda buningdan qattiq cho'chadi. Ammo keskin bir tadbir ilib Xitoyga qaratgan siyosatini butunlay o'zgartirgan darajada cho'chidimi? Men buningga aniq bir narsa deyolmayman. Biz buning javobini oldimizdagi kunlarda ko'ramiz. O'rgach davlat apandi so'zida Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratayotgan irqiy qirg'inchilikini uni tanqidlash yoki oncha-muncha jazo tadbirlari bilan to'xtat qilib bo'lmaydiganligini. Buningda cho'qim Amerika va g'arb demokratik allarining birda keskin tadbir qo'llanishi kerakligini bildirdi. U oxirida Amerika va g'arb davlatlari Xitoy hukumatining bir bandit hokimiyati ishkanligini aniq to'nib yetishi va shu bo'yicha muomala qilishi kerak. Xitoydagi o'qituvchilarga o'qituvchi harakatlarga yordam qilishi kerak. Demokratiyasini qo'g'dash uchun zo'r badal to'layotgan Tayvanga adil muomala qilishi kerak dedi. U yana eskartib, bugungacha yurgizilgan xato siyosatlar Xitoy kompartiyasining kuchlanib ketishini keltirib chiqargan bo'lsa, u holda Amerika mu xatosini o'zgartirish uchun badal to'lashdan qo'rqmasligi kerak. Amerika agar yo'lini o'zgarsa, g'arb davlatlari va Yaponiya qatorliq davlatlar mu cho'qim uningga agishdi dedi. Davlat majlisi oromgohi gazetada e'lon qilingan bir maqolada Dunyo Uyg'ur qurultayining tashabbusi bilan qurilgan Uyg'ur sud kollegiyasining bu yil 6-chi va 9-chi oylarda chaqirilgan ikki qitimliq soti haqida nihoyat tafsili analiz ilib berildi. Mazkur maqolada bildirilishicha Dunyo Uyg'ur qurultayi bilan xalqaro jinoiy ishlar sotining bosh taftichi Jeffrey Nays birlashib ochgan bu sud qonun mutaxassislarini muvaffaqiyat qildi bir yerga keltirib, Xitoyning Uyg'ur musulmonlariga ilib bog'an jinoyatlarining isbotlarini rasmiy to'plagan va uni baholash bosqichiga o'tgan. Xitoy hukumatı, hatto xalqaro sotmi Uyg'ur sotining ijroat kuchi yo'qligini, bundaq ahvolda kishilik huquqi munosabatlik xalqaro qonunning cheklash kuchi bo'lmaydiganligini oshkora va yushirin usulda o'tirg'i qo'yib kelgan. Holbuki Uyg'ur sotining ko'zlayotgani nopuzli qonun mutaxassislari orqali Xitoyning irqiy qirg'inchiligini dalillab, dunyoning har qaysi joylarida ta'sir paydo qilish. Shunga Xitoy hukumatı bir yoqdan bu sotning ijroat kuchi yo'q deb ko'ranglasa, bir yoqdan uning Xitoy diplomatiyasiga buzg'unchilik qilishidan ansirib, uni qonunsiz sot, yolg'onchilik mashinasi deb ayiblab kelmoqda ishkan. Kishilik huquq advokati Hamid Sabiy Uyg'ur sotining oxirgi kunida qilgan so'zida bu sotdagi guvohchilarning bergan isbotlarining Xitoyning qabih jinoyatlarini oshkorlab berganligini, Xitoyning bu sotni qorlash va uningga to'sqinlik qilish uchun xilma-xil vositalarni ishlatganligini bayon qilgan edi. Maqolada ko'rsatilishicha Uyg'ur sotining bugungi dunyodagi ta'siri adolatga tashna insonlarga berilgan chaqiriq bo'lib, ko'p qutblashayotgan yer sharida Xitoy bilan Rossiyadagi kuchli mustabid davlatlar adolatni yaklayotgan, kishilik huquqni cheklayotgan bu vaziyatda xalq soti xarakterini olgan bundaq sotlarning ahamiyati cho'ng ishkan. Ilgirgi sotlarga o'xshamaydigan yeri shuki, Uyg'ur soti ko'ngil bo'layotgan masala Amerika tashqi ishlar ministrligi va davlat majlisini o'z ichiga olgan hukumat organlarining qonun jihatdan rasmiy e'tirof qilishiga hamda g'arbdagi ko'plagan demokratik davlatlarning qo'llashiga erishgan. Shunga Uyg'ur soti xalqaro sahnada Xitoyga tunji bo'lib oshkora qarish chiqqan bir sot bo'lib sifati bilan xalqaroning kuchlik diqqatiga sazovor bo'lgan. Amerika Rand siyosat tadqiqot o'rnining tadqiqotchisi Scott Horlut apandi Uyg'ur sotining roli haqida mundoq dedi. Boshda shuni deyish kerakki, bu sotga qatnashganlarning ko'pinchisi qonun mutaxassislari. Ularning ichida ko'plari ilgari xalqaro sotchi saloyiti bilan insoniyatga qarshi jinoyatlarni sodir qilganlarni sotlashga qatnashgan. Masalan, Yugoslaviyaning sobiq prezidenti Milosovichni sotlagan. Xitoy doim Amerikani kishilik huquq masalasidan foydalanib Xitoyga zarba beradi deb ayiblaydi. Amaliyotda Xitoy kompartiyasi o'z xalqiga irqiy qirg'inchilik yurgizyotdi. Amerika buni e'tirof qildi. Xitoy buni Amerika o'z manfaati uchun shunday qildi deb chaqirladi. Agar Uyg'ur soti bu jinoyatni mustaqil tekshirib baholasa, Xitoyning og'zi tuvoqlanadi. Shunga buning qimmati yuqori bo'ladi. Chunki uning tekshirib chiqqan natijasi Amerika yoki boshqa har qanday davlatdan mustaqil bo'ladi. Maqolada ko'rsatilishicha Xitoy, Rossiya, Kuba, Pokiston qatorliq davlatlar Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashini kontrol qilib olgan bu vaziyatda Uyg'ur soti xalqaro qonunni qo'g'dimoqda ishkan. Uyg'ur sotining natijasi e'lon qilinsa, bu xalqaro sot, xalqaro jinoiy ishlar soti qatorliq organlarining o'zini isloq qilishi va o'z qadamini to'g'ri bilishiga turtki bo'ladi ekan. Agar xalqaro qonunni allaqachon to'plangan jinoiy paketlarga tatbiqlab, Uyg'ur rayonida dunyo bo'yicha insoniyatga qarshi eng og'ir jinoyat sodir bo'layotdi deb e'lon qilgan taqdirda, Xitoyning razilligi poshpoplik qilmay, xalqaro sot qatorliq organlarga ham besim bo'ladi ekan. Uyg'ur soti yana o'zining ta'siri orqali Xitoyning abdi bashirisini ichib tashlab, xalqaro qonun sohasidagilarning haqiqatni ko'rib olishiga fursat yaratdi ekan. Uyg'ur soti butun dunyoga Xitoyning hargiz o'zi tashviq qilgandek yangi dunyo tartibi o'rnatishga to'pi qo'shayotgan davlat emas, balki bog'ansiri o'ktamlashayotgan razil hokimiyat ishkanligini, xalqaro qonun va xalqaro organlarni qorg'i kammas qilib qo'yayotganligini isbotlab berar ekan. Maqolning oxirida mundoq deyilgan: Uyg'ur soti tayangan asos 1948 yili ma'qullangan irqiy qirg'inchilikning oldini ilish va uni jazolash ahdnomasi bo'lib, uning maydonga kelishi insonlik tarixidagi eng cho'ng tragediya bilan munosabatlik edi. Agar xalqaro jamiyat hech qanday ochiq sot ochmasdan Xitoyning bu qabih jinoyatni o'tkazishiga yo'l qo'ysa, kishilik huquq deganlarning kelgusi qorong'u bo'ladi. Xalqaro jamiyat cho'qim Uyg'ur sotidan dars ilishi kerak. Bo'lmasa xalqaro organlar mustabid hokimiyatning qo'liga qoladigan xatar kelib chiqadi. Hurmatli ko'rinmanlar,
Yukarıda Dünya Uygur Kurultayı Tor Televizyası Kündülük Haberler Programımızını dikkatinizle sunduk. Kendi kaydımlık programımız görüşeyle. Görüşçe aman boğaysıyla. Hayır hoş.